Ай, слабо. Так, bugun qaytdim. За 5 подписчика qaytdim. Nimaga? Chunki 5 подписчик birinda ozim edi. Xo'p, mana 10 подписчик qilsanglar, mana shu, mana bu. Mana shu mashinani bitta подарка qilib yuboraman. Yoki mana buni. Buni hayamayapman, mana shu kerak emas menga. Kimga kerak bo'lsa, mana kimga kerak emas, mana shuni berib yuboraman. Любой odamga. Faqat men kanalimga obuna bo'lish kerak, keyin mana shu mashinani beraman. Xo'p. Keyin man M5 yangiladim. M5 ozgincha orqasiga qo'ydim. Anavi nima edi? Ko'rasizlar mana. Nima edi uni? Karbon. Sal o'xshamay qo'ygan bo'lsa. Farqi yo'q. Xo'p, keyin man akkauntimda mana shu mashinani ochilgan. Bu mashinani man Wi-Fi yo'q payti ochganman. Taxminan bu mashinani ham qo'yapman. Keyin akkauntda nimalar bor? 114 va 124 bor. Bularni o'zi videolarga chiqib qo'ymayman. Qo'ymayman, kartalarga qo'yamiz. Keyin man просто mana mashina sotib oldim. Просто ekan. Shuni qilamiz. Kahor degan olib tashlayman. Sotib olibdi. Kahol buni qizil rang qilamiz. O'zini rangida. Shunday qilamiz. Videomiz ko'p qora. Shunday ular keldi mana. Qalari keldi. Qo'yilish keldi. Men qo'yilishni qo'yaman. Mana nimaga qo'yganim 0, chunki nima birinchi marta Konyaga o'tgan paytda shunaqa bo'lgan. Shu paytda bunaqa bo'lganda. Endi oldi. Qilaylik. Xo'p, keyin men pul bunday qilib qo'yishim kerak edi, lekin men unaqa qilib tilim qilolmayman, chunki menda coin yo'q. Ko'ringlar, o'zingiz ko'ringlar. Mana coin yo'q. 0ta. Hamam yaxshi akkauntim bor. Mana shu 75 mingga ketadi-yu, 40 mingga. Ishga bitta so'm ketadi. Akkaunt sotsam ham yaxshi pulga ketsa kerak. Sotmayapman, sotsim kelmayapti. So'z akkaunt menga. Anaqa akkaunt ochish kerak. Anaqa kimga arab so'zlarni yozib berish xizmati kerak bo'lsa, mana biz mana shu yerda onlayn, offline turamiz. Hech kimga bemalol yozaveringlar. Beringlar. Xo'p, men o'zim zatim bor, Kipim bozor. Kipim bozor uz deb chiqadi. Yozib ko'ringlar, YouTube'ga chiqadi, rost. 100% aytaman. Shunda mashinalar olsanglar bo'ladi. Qanaqa mashina kerak bo'lsa yoki sotmoqchi bo'lsanglar, bemalol sotib olasizlar. Faqat omadingizga qo'shishi mumkin. Xo'p, bu mashina tuning qilingan ekan. Keyin qaranglar, mana shu o'rta, mana shu yo'qoladi. Anavi qancha 5 kundan keyin obuna keladi bizga. Samsungga mana bizniki Honor. Xo'p, gratis mapga kirib mana qo'shilganimi? Biz hali bilmayapmiz. Man bu yerga kirib ko'raylik, kelinglar. Mana shu yerga kirib ko'raylikchi. Yangilanibdimi? Bilamiz bular hali. Men o'zlarim bilmasdim-da, endi oldinlarimda yurardim. Xo'p. Bu videodan maqsad biz 12 bo'lsam, sizga mashina berib taqib turaman. Любой mana taqib turaman. Hammaga o'zi xohlagan mashinani kommentga yozsin, haydasini tashlasin. Yoki men bilan video olmoqchi bo'lsa, Shamga yozsin. Haydasini tashlasin, keyin video olamiz. Kiradimi endi bu? Kir. Kirasanmi yoki yo'qmi? So'm ekranga turib bermasa, ekran sinib qoldi. Kutib turamiz biz buni. Kirmasa ayb. Xo'p, hammaga xayr, kanalga obuna bo'lib bosinglar. Mayli, qaytdim. Endi yoshlayman. Xayr.